Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATCHUS kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda yuqorida ko'rgan foto rasmni fotomontaj jarayonlari bilan tanishamiz va o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam darsligimizni boshlaymiz. Eng birinchi qiladigan ishimiz ushbu rasmni belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun xohlagan bir belgilash instrumentining ustiga bir marta bosganingizda bu yerda select mask and mask chiqadi. Buni ustiga bir marta bosganimizda tezkor belgilash olishimiz mumkin. Ya'ni mana bunday holatda. Belgilab chiqamizda mana ko'rib turganingizdek sal yaqinlashtiramiz. Qolib ketgan joylar bo'lsa agar mana bunday holatda uni to'ldirib chiqamiz. Ortiq joyini olib tashlash uchun minusini tanlab bir marta bosganingizda o'zi avtomatik olib tashlaydi. Yoki bo'lmasam bu yerdan overline tanlab ham qilsangiz ham bo'ladi. Plusini tanlaymizda. Mana ko'rib turganingizdek. Okay tugmasini bosamiz. I lasso instrumentini yuqoridagi sozlamalar orqali belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Minus ekan, minusini belgilaymizda. Qancha aniq ishlasangiz rasm o'zingiz xohlaganday chiqishi mumkin. Endi bu tarafi ham qolib ketgan hozirroq. Mana ko'rganingizdek belgilab ham oldik. Endi sichqonchamiz chap tugmasini bosamizda layer via copy, ya'ni belgilaganimizda o'zini atelni bitta kopiya ko'rinishda keltiramiz. Mana bunday holatda. Endi buni image rotation qilamiz, ya'ni horizontal ko'rinishga olamiz. Endi qiladigan ishimiz mana shuni o'zini bitta kopiya ko'chiramiz va yuqoridagi slide ustiga belgilaymizda bu yerdan filtrga o'tadigan bo'lsak shift ctrl x ni bossangiz ham amalga oshar ekan. Ustiga bir marta bosamiz. Cancel, uzr, uni joyiga qo'yishimiz kerak edi. Buni o'zini birinchi gradient beramiz, ya'ni fonni o'zgartiramiz. Gradient, mana shu ham bo'ladi. Rangni tanlashimiz kerak bo'ladi bu yerda. Masalan, mana bu rang tanlaymiz, buni ustida esa oq rang tanlaymiz. Okay tugmasini bosamiz. Okay tugmasini bosamiz. Mana endi birinchi slide ustiga bir marta belgilaganingizda bu yerdan filter mana shunday holatda cho'zishimiz kerak bo'ladi. Okay tugmasini bosamiz. Agar sizda cho'zish vaqt talab qilinadigan bo'lsa, yuqorida o'ziniga yarasha sozlamalar bor, shunga qarab to'g'rilab ishlashingiz mumkin. Okay tugmasini bosamiz. Endi Alt tugmasini bosgan holda
bu yerdan mana buni ustiga bir marta bosganimizda bizda mana bunday holatni beradi. Ikkinchi loyimizga ham xuddi shuni bosamiz, lekin alt tugmasini bosmaymiz. Layer mask beramiz. Endi ikkinchi loyimizni bunisini tanlaymizda o'chirg'ich yordamida bu yerdan brushni tanlaymiz. Ya'ni mana bunday ko'rinishda. O'chirib chiqamiz. Xohlagan burchingizdan foydalansangiz bo'ladi bu yerda. Ana ko'rib turganingizdek, endi bunisini ustida ishlaymiz. Buni esa qorasini tanlaymiz-da, o'chirg'ich yordamida emas, kist yordamida bo'yaymiz. Ya'ni mana bunday tarzda. Ozgina kattalashtiramiz va aylantiramiz buni. O'zingiz xohlaganda bo'yab chiqsangiz ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek bo'yab ham oldik. Agar bizga ko'p qism kerak bo'lmasa agar, ya'ni hozir bu yerda rasmni fonli smoke effektga to'ldirdik. Ko'p kerak bo'lmasa, shunchaki o'chirg'ich yordamida buni o'zini tanlaysiz-da, o'sha brushni, ya'ni smokni tanlab, o'zi bilan o'chirib chiqasiz. Mana bunday tarzda o'chirasiz. Arasiga arib tarasiga bitta-bitta tashlab chiqsangiz ham bo'ladi. Qolgan qismini esa brushni o'zgartiramiz, ya'ni ushbu ko'rinish qolib, o'sha joyini qilib tashlasak ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek ajoyib fotomontaj bo'ldi. Ushbu video darsligimizdan o'zingizga biror narsani olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, videoga like bosib qo'yamiz. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Komment qoldirishni unutmang do'stlar. Bo'lmasam bizda buguncha shular edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.